O'rikzor rezidensiyadan yaxshi uy qidirib yurganlar uchun 3 xonali uy topib qo'ydik. 3 xona 70 kvadrat, yangi remont qilib qo'yilgan. 16 etajkaning 13-etajda Arzon Narxda kanalida 68500 dollarga obzor qilib beramiz. Pod'ezd eshigimizdan kirganimizda prixoshka, mana pastga ham kafil to'shab qo'yganlar, to'g'riga mana dekorativ chiroyli oynalarni qo'yib qo'yilgan. Eng yaxshi tarafi ikkita sanuzeli bor. Kirganimizda o'ng qo'lda birinchi umumiy sanuzeli yaxshi kafillardan ishlatilgan ekan. Ikkinchisi ota-onalar yotoqxonasi ichida. Kirganimizda o'ng qo'lda birinchi ota-onalar yotoqxonasi. Bu yerda ko'rib turgan mebel texnika hammasi ketyapti. Bu yerda taxminan 1.20 ga 3 metrli balkoni bor. Ikkinchi sanuzeli mana shu tarafda. Bu yerdagi steralkamiz bonusiga tashlab ketilyapti. Samsungdan baquvvat steralka. Unda o'tganimizda to'g'rida mana uzun koridor, xolodilnik ham yaxshi joylashgan ekan. O'ng qo'lda ikkinchi kattakon zalimiz. Akamiz aytdi, mana shu stuldan bonusiga tashlab ketaman dedi. Mana katta lustradan qo'ygan ekanlar. Даже bu yerda konditsioner uchun joylar tashlab ketilgan, teshiklar ochib qo'yilgan. Bu yerda mana oshxonamiz, chiroyli kuxonda mebel yasatgan, ranglarini ko'rib turibsizlar. Bu ham bonusiga tashlab qo'yib ketilyapti. Gazda ovqat qilinadi, gazda isitiladi. Duxlotning kotyoli mana shu mebelning ichiga joylashtirilgan. Stul mana qo'ysalaringiz bo'ladi, hozir xontaxtda qo'yilgan. Hamma xonalarda reshotka qildirilgan, xavfsizligi yaxshi. Bu tarafda 3-bolalar yotoqxonasi. Bu yerda ham yaxshi aboylardan ishlatgan ekanlar. Narxi juda zo'r, 70 kvadratli tayyor remontli uyda 68500 dollarga obzor qildik. Sal oldin obsotlarga 70000 dollarga akamiz bermadim. Endi shu narxda berib yuboraman, 18,5 ga deyishdi. Remontiga 5-6 ming atrofida pul ketgan ekan. Kvartiramizning afzalligi mana ichki ishlar tomonidan qo'riqlanar ekan. Pastdan nomerga aloqa chiqaverasizlar, faqat naqdga sotiladi. Arzon variantlarni yo'qotib qo'ymaslik uchun kanalimizga obuna bo'lib qo'ying.